Иманқұл айылының мықты балбаны Жаныбек Өрүбай болот. Мыкты жеңилүү менен бараткан учуру эле, тилекке каршы, оюн талаасына түшүп калды. Жибек Жолу атчандар, келип коелучу, эмне болду? Жибек Жолу барсыңарбы өзү? Кызыл Коргон, Нурташ. Каалам эмесе, урматтуу агайын туугандар. Дурус барып койсоң, дурус. Барып койсоң, чакырып атат го. Kırca geldi, Kırca. Çıkar gel lan. Dikkat geldi. Geldi. Бул жака чейинде оюн талаасында оюн жүргүзүп жаткан палбан бар. Кабылан Көл айылынын мыкты палбаны. Мынаны ким ураган, Мурат жаман кысып кечире салбайлы. Төртүнчү номурдагы Кубанычев Эмир миңин алты арча тору менен оюн көрсөтүүдө. Ал эми Гүлчө шаарынын мыкты балбаны Омарбеков Замир номер биринчи балбандар оюн жүргүзүүдө. Калыс тынычкыры жаңырып, убакыт аяктады. Экинчи оюнчулар ортолукта. Алтынчы номурдагы Кабылан Көл айылынын мыкты балбаны Шарып уулу Эдил палбан менен Кулчу айылынын палбаны бешинчи номурдагы Асан уулу Урал оюн жүргүзүүдө. Сакалдар кыйкырып, жаш жигиттер ышкырып, чоготпо кызый кызый келгенде кызыл камчы тоготпо. Эсеп саны Кабылан Көл 4, Гүлчү айылы 0 менен жүрүүдө. Оюн талаасынын ылдыйкы чейинде оюн жүргүзүп жаткан балбандар. Бешинчи номурдагы Гүлчү айылынын балбаны Арсен Асан уулу Урал жана ошондой эле Кабылан Көл айылынын балбаны Шарып уулу Эдил палбан минген аты Лидер менен тайказанды көздөй бет алган учуру. Айда эми балбан такымга бекем басуу менен, ай азамат! Бешинчи номер Асан уулу Уралда улак оюн жүрүүдө. Күлүктөр тайказанды толтурат, кара толгон билектер, кара булчуң, кара күч, көк бөрүгө канат үч, упайларды көбөйтүп, улагыңды сала түш. Жылганга жигиттер жатырына күлүктөр, тайказанды толтурат, кара толгон билектер, булагыңды сала түш, упайларды көбөйтүп, булагыңды сала түш. Жалындады жигиттин карегенин өрттөрү, ала тоодой бийиктин алып боюна көк бөрү, кызгып турат сүрөтү кыргыз уул атасын, алгалайге алгын деп ата берет батасын. Эли келет жыйылып, башталганда бул кумар, терлер суудай коюлуп, колдогондор чуулар. Эсим мыкчы вечерин эки көк жал кагышты, ажал жеткен улакта алакандар кырышты. Алга жигиттер. Өтүнкү чейинде оюн жүрүүдө Гүлчү айылынын палбаны биринчи номурдагы Омарбеков Замир палбан менен Кабылан Көл айылынын мыкты палбаны Шарып уулу Эдил минген аты Лидер менен оюн жүргүзүүдө, урматтуу көк бөрү күйөрмандары. Кана эмесе, качы тайказандан чык! Оюн жүрүп атат го, чыкпайсыңарбы? Балпакты такымына кыстырып, күлөт элди шык кылып, күлүп барын кыпкырып. Аяз аман, Эдил балбан дегичен болбой. Жок. Улак чаңы тартылды, алды кетти көк бөрү, кана сүйүн калкыңды, тулпарыңды токтотпо, туяк күчүн жоготпо, кызый кызый келгенде кызыл камчы тоготпо. Алга, алга, жигиттер, атырылар күлүктөр, тайказанды толтурат кара. Убактысы аяктагына байланыштуу калыстын ышкырыгы жаңырып, кийинки оюнчулар чийин ичине оюн көрсөтүүдө. Экинчи номурдагы Кавлан Көл айылынын мыкты балбаны Жаныбек уулу Байболот дегичең эле такыма бекем басты Байболот. Айда эми тайказанды көздөй. Бешинчи номурдагы Урал балбаны чийин ичинде ат салышкан болчу. Байболот мына тайказанды көздөй бет алган учуру. Алга, алга, жигиттер, атырылады күлүктөр, тайказанды толтурат кара толгон билектер. Ал калыстын ышкырыгы менен өдөнкү чийинге алып келинсин. Ортоңку өдөнкү чийиндин ичинде оюн жүргүзүп жаткан палбандар. Кабылан Көл айылынын мыкты палбаны 10-номурдагы Сактанов Нурислам балбан. Ал эми минген аты Зумурат менен оюн жүргүзүүдө. Ал эми Гүлчө айылынын мыкты балбаны Асан уулу Денис балбан. Ай, азаматтар, мыкты оюн жүргүзүүдө, тайказанды көздөй бет алып аткан учуру. Алтынчы минут аякта калды. Ой, азаматтар, азаматтар, мыкты. Желбиретип жер бетинде биз баскан жолдор менен канча улуу. Той, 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 азаматтар. Ортоңку чийинге алынып келген учуру. Коргоочунун атын айтам ушул беттен майлы башып бүгүн мыктылардын бири, теңдеши жок эрдиктерди жасап коргоп келет. Оң канаттан, сол канаттан соккон жигиттердин ары чайпап, бери чайпап, азабын колуна берди, берди, коргоп турса кыргыз эли жери сыймыктанып. Төртүнчү номурда Кабылан Көл айылынын мыкты палбаны Кубанычбек Көп Эмир палбан. Арча тору менен оюн көрсөтүүдө. Биринчи номурдагы Гүлчү айылынын палбаны Омарбеков Замир палбандар ортолукта ортоңку чийинде оюн жүргүзүүдө. Ачылышы болду, ойлор кетти, эл аман деген бактыр, мыктынын мыктысы демек, жаңыдан баштап кадам. Эсеп саны 4-0 менен жүрүүдө. Кабылан Көл алдыда. 4 минутаңыздар калды, балбандар. 4 минутада жакшы байгелерди очколор ачыңыздар. Өмүр дурус салым салсаңар, Гүлчү айылынын балбандары, Кеша досуңардын атынан 5000 сом. Көк бөрү федерациясынын төрагасынын атынан, Асилбек агабыздын атынан Гүлчөдөн ким очко таштаса 1000 сом. Бирден талас бакубат жигиттери жеңиш менен, алардын ар бир чапкан күлүктөрү чуркап бизден кыргыздын кылын баскан жолдору. Айда эми, палбан, тайказанды көздөй бет ол. Талас бакубатка жетпейт. Кылып жаткан учуру. Замир балбан эми, айда эми. Кой эми. Кой эми. Состон аран аркылы тоз. Тоз эми, айда бирөө көрөт. Экен ат үстүнөн эңип алып, тайказанга жетип келген талас бакубат, кыргызымдын сыймыгы сен. Айда, Замир, тайказанды көздөй урбайт. Урбайт эми. Ай, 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 ай. Биринчи номурдагы Баястан кое бер эле болбодуң да, кое бер, койбодуң да. Ой, азамат! Биринчи. Anvarbekov Zamir polvon hisob sonini ochdi, albatta, 3-minutada bilan жүрүүдө. Жибек жолу кору станга келе бериңиздер. Ay ay ay, 11-nomerdagi Uraimov Po'latbek polvon raketa ati менен жеңилди эле. Кийинки оюнга даярдансын. Жибек жолу командасы менен Кору командасы. Урматтуу полвондар. 2 минутаңыздар калды. Только камерасы эле жаман үйрөнсүн. Калыс ышкырыгы жаңырды. Аут болгондугуна байланыштуу, чийинен чыгып кеткендигине байланыштуу ортоңку чийинге алынып келинсин. 1 минута убактыңыздар калды. Эсеп саны Кавлан Көл 4, Гүлчө 1 менен оюн жүрүүдө. Ортоңку чийинде 10-номердагы Кавлан Көл айлана мыкты балбаны Саттанов Нурислам балбан оюн жүргүзүүдө. Ошону менен бирге 5 ай азамат 5-номердагы Гүлчө айылынын балбаны Асан уулу Урал деген балбан баятан бери жакшы оюн көрсөтүүдө. Кийинки оюнга сапка келсин. Жибек жолу командасы менен Кору командасы, келе бериңиздер. 10 секунд калды. Айдай Эли балбан. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп.